Farg'ona buyuk orzular va ulkan yutuqlar zamini. Bu zaminda tarix nafaqat yodga olinadi, balki har kuni yaratiladi. Ana shu buyuk an'analar davomchisi sifatida biz kelajak sari ishonch bilan qadam tashlaymiz. Crown Ceramic bu shunchaki ishlab chiqarish majmuasi emas. Bu innovatsiya, sifat va taraqqiyot uyg'unlashgan zamonaviy sanoat markazidir. Dunyodagi eng ilg'or texnologiyalar, avtomatlashtirilgan jarayonlar va yuqori aniqlikdagi uskunalar har bir mahsulotimizda mukammallikni ta'minlaydi. Ammo har qanday texnologiyaning ortida inson turadi. Crown Ceramicning eng katta boyligi bu o'z ishiga fidoyi, katta tajriba va bilimga ega bo'lgan jahon darajasidagi mutaxassislar jamoasidir. Ular har kuni yangi marralar sari intilib, sifatning eng yuqori standartlarini yaratadilar. Biz faqat bugun uchun emas, ertangi kun uchun ham qurmoqdamiz. Faqat mahsulot emas, balki ishonch, barqarorlik va go'zallik yaratmoqdamiz. Farg'onadan boshlangan bu safarning maqsadi aniq: eng yuqori cho'qqilarni zabt etish. Crown Ceramic mustahkamlik, nafosat va kelajak sari ishonchli qadam.